Assalomu alaykum. Ustoz, juma muborak. Ayollarning energiyasini nima pasaytiradi? Tasavvur orqali poklanib, energiyaga to'yinsam, energiyam yuqori emas bo'lyapti. Ha, tasavvur orqali energiyaga to'yinsa ham bo'ladi. Undan tashqari, ayollarning energiyasini ko'paytiradigan juda ham ko'p texnika va mashqlar bor. Agar sizda energiya yuqori emas bo'layotgan bo'lsa, demak bu yerda qandaydir negativ bloklar bor. Aynan o'zingizni, ayolligingizni qabul qilmaslikka olib boradigan bloklar bor. Aynan o'zingizni jinsiy tomonlama, chunki ayollik energiyasi ayolning jinsiy organlarida rivojlanadi. Jinsiy tomonlama o'zingizga bo'lgan negativ inkorlar va e'tirozlaringiz bor. Bu yerda qandaydir ichki buzg'unchi bloklar va dasturlar sizga to'sqinlik qilayotgan bo'lishi mumkin. Shu sababdan maslahatim, o'zingizni qabul qiling. Ayol tomonlama, ayollik tomonlama qabul qiling. O'zingizni ayol sifatida yaxshi xislatlaringiz va fazilatlaringizni yozib boring doimiy ravishda. Undan tashqari, albatta o'zingizni jinsiy tomonlama qabul qiling. Istasak ham, istamasak ham, ayollarning ayollik energiyasi aynan jinsiy organlarga bog'liq bo'ladi. Va bu jinsiy tomonlama qabul qilishingiz ayollik energiyangizni rivojlantirishingizga yordam beradi. Ichki bloklarni esa xafachiliklarni, qabul qilmaslikni, inkorlarni yechish kerak. Chunki bu dasturlar kelajakda turli xil ayollik tomonlama sog'lomsizliklarga olib kelishi mumkin.